Salom hammaga, sizlar bilan Asa Gamer va bugungi o'yinimiz Supermarket 3D simulyator bo'ladi. Xullas, supermarketda ishlaymiz. Kamera bu yoqdadi. Lekin o'yin bu tarafda. Mayli. Supermarketni ko'p vaqtdan beri o'ynayman, chunki mana 26-chi level bo'lib turibdi tepada. Keyin 2 million dollar pulim bor. Energiya nol, energiyaga esa bu yerda bunaqa ishchilar sotib olsa bo'ladi. Qo'shsa bo'ladi. Mana bu 4-chida turgani garaj. 3-chida turgani esa ishchi, bu 2-chida turgani yaxshiroq ishlaydigan mana narsa. Bu yerda mana garaj, sklad desam bo'ladi. Hozir do'kondagi narsalarni to'ldirish kerak va ertasi kuni sotuvga chiqaramiz. Narsalar sotib olsa bo'ladi mana. Meva, tepada nimalarga. Har xil narsalar. Keyin mana bu yerda mebellar bor. Mebellar ham yaxshi, zo'r. Menga hozir kerak bo'lyapti, mana shunaqa xolodilnik kerak bo'lyapti va mana bu yerda buyumni joyni kattaroq qilish kerak. Mana bu sotiladigan joyni katta qilib beradi. 1.5 ming dollar bersak, nariyoqda joy ochiladi. Mana bu kengayadi mana shu taraf. Kengroq bo'ladi. Keyin mana bu sklad bu. Sklad kengaytiradigan, kengroq qiladi bu. O'zlaring bilasizlar, nima deydim. Sotib olganda tit-tit qilib o'tkazadigan narsa. Sklatda yog' bor ekan. Yog'ni xolodilnikka teramiz. Mana xolodilnik. Bu yerda magazinlik bor, lekin unga solinadigan narsa boshqa narsa va uni sotib olish uchun kerak. Mana bu yerda sotib olinadigan narsalar bor. Bularni otsa, magazinlikka, xullas har xil joylarga qo'yiladigan narsa ochiladi. Shuni olsammikan? 900 dollar ekan. Xo'p. Litsensiya 6, litsensiya 5. Xullas, qaysini olsam ekan? 900 dollarlik go'shtlar bor. Go'shtlar magazinlikda turadi. Mana olamiz. Xo'p, nima ochildi? Magazinlik bu yoqda. Mana. Ana ochildi. Yaxshi. Xo'p, bu nima bu? Buni zakaz beramiz. 4 ta zakaz beramiz. Mana 4 ta. Yetar ekan. Qani ketdi mana 1 minut 46 sekunddan keyin ana shu narsa paydo bo'ladi. Ungacha biz suv to'ldirib turamiz. Suv bor ekan. To'la. Tuxumchi. Tuxum to'la. Bu yoqda yana nima bor? Yogurt. Yogurt ham to'la shekilli. Xo'p, bu yerda narxini o'zgartirsak bo'ladi.
lekin energiya kerak. Mana 260 dollar to'lish uchun energiya kerak. Shuning uchun energiya yo'q. Nimaga qo'yib qo'yamiz? Voy, 2 dollar edi. Olma termapmiz. Olma teramiz endi. Olma olib kiramiz. Olmadan ko'p olinibdi. Olma ko'proq teramiz. Ertaga sotilishga zo'r qilib qo'yish kerak. Bitta. Bu yerda ham bitta. Telefonda muammolar bor. Telefon ba'zi payt qotib qolishi mumkin. Stream o'chib, video olinib turgan payt o'chishi mumkin. Telefon qizib ketadi. Yangi telefon olish kerak. Va streamerchilikda yana bu yangi telefonda qilish kerakda bu telefon. Menga yoqmayapti chunki zakasimiz keldi. Mangoda bitta bor ekan. Nima bu? Rolta mobil nima bu? Ha mana. Xullas. Bu qo'yildi. Yana nima bor? Buyam shunaqa bo'lsa yangicha. Xo'p. Zo'yor ekan. Mana shu yerga o'tamiz. Mana shu yerga. Like bosib turinglar, like. Va yangicha o'yinlar chiqadi. Yangicha zo'r kontent chiqaradi. Like'lar ko'p bo'lib tursa. Pashti 6 dollarda. 6 dollar bu o'zbek puliga qancha bo'ladi? 1 dollar 12 ming so'm bo'lsa, 6 dollar 12 ming qancha bo'ladi?
tanish. Kim? 72 bo'ladi. 72 karach. Hop. Yana nima bor? Yaxshi, bu yerga kerak bo'ladigan narsalar ko'p ekan. Hop, kofe zakaz beramiz, yog' zakaz beramiz. Zakaz berildi shekilli. Xo'p, mango zakaz beramiz. Mango. Mango, mango, mango. Mango, mango, turta. Xo'p. Bos. Ye bosilmadi. Ha, pul. Eh, 8 dollar qoldi diyor bizda. Xo'p, endi keyingi kunga o'tamiz, davom. Xo'p, 57-chi kun keldimi? Xo'p. 57-chi kun. Do'konni ochdik. Xo'p. Ana keling, keling. Na, bular ishchi mana. Bu bu yoqdan ham ikkita keladi-da, mana shu uchtasi turadi va o'zing arzonini tanlab dollar 144 bu esa qimmat bo'lsa kerak. Hop, yana klient keldi. Keling, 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 kiringlar. Davay. Hamma narsa arzon. Keling, keling. Arzon deyman, 6 dollar. 6 dollar, ha? Aha. Sent, sent. Uzr, adashib ketdim. 50 sekunddan keyin yana bitta zakazim keladi. Bu maladis. Erkak. Tekis berdi-da, tekis. Tekis qilib berdi. Aha. 3 dollar o'tdi. 3 dollar 50 3. Aha. Kengisi olinglar hamma narsa. Keldi, keldi. Yo'q, yo'q, nima? 14 sent. 34 bu 77. Aha. Foydasi kamroq. 25 dollarmidi? Ha, 25 dollar plus bo'ldi. Tepaga qarasanglar, mana shu plusni ko'rib turasizlar. Mana 15 dollar 83 sent. Rahmat. 54 44. Kep turing. 26 61. Kep turing. 11 dollar 39 sent. Kep turing. Arzim edi. 12 90. Aha. Kep turing.
3 dollar o yıllık. Aha. Cent. Aha, kep durayım. Arzı mıydı? 14 dolar o yıllık. Aha. Kep durayım. Arzı mıydı? Hani kim korktu? Nasıl oldu? 38 dolara bir sent. Aha, kestirin. 22, 16 dolar. Evet. 16. Arada sent. Sent de götürmeli. Yani arzı. Bitti. Bitti sent. Nasıl görüyoruz? Ha. Doları 77 sen kırdı. Pulumuz 25 doları 70 oldu. Aha. Kep durun. Eğer like'lar sonu 100'dan olsa 100'dan hoşgeldin ki yangi oyun çıkaramam. Meşhur online oyun. Menemce o oyunda köpçülü görüntüleyen oyunda çıkaram. 37. Aha. Öyle deyiz. Aha. Aha. Kep durayım. Gelin gelin gelin. Kim var? Total. Total. Mal. 3 doları 50. Aha. Evet. Aha. Bir abi. Ya fakat yok oldu. Aha. O brat at duşi. Brat. 1 dolar 98 cent. Oh, brat, от души. Yeah, 94. Aha. Rahmat. Bu yerde kengi günge ödeydigen vaxt geldi. Ve biz zakas kılaydigen narsalar olan zakas kılamız. Yok zakas kılodik geldi mi? Kılaylıkça. Çöpe krem kipti. Çöpe krem tiramız. Bana. Uyku gelipti. Hop bir yerde o. Yerladı iyi iyi bug da karadar bana oyunda bug bug oldu içine kirip gitti fresh froze bilmem hop bana çıktık otam
Ехе, 20 минут болып кетипті. 20 минут у YouTube-ке жойлаш. Жуда кем кетті, мегабайт олатты. Мегабайт. Мегабайтам ек. Бұлташаш керек телефонда. 50 мин сон, 50 мин сон. 50 мин сон, бұлташаш керек. О, Италия. Zakas verdik. Zakas veramiz. Olmadan 2-ta, mandarindan 1-ta. Hop. Gift degandan ham kerak. 4-ta. 2-ta. Hop, yana nima kerak bizga? Ey, mana u nima bu? Hozir. Ha, xarajatnikka terlaydigan sigirmi, nima bu? Hop, mana bundan zakaz beramiz, bu tatta bu. Hop, mangodan zakaz berilgan. Mana bundan. İkita bu tuxumdan ikita beramiz, bundan to'rtta beramiz. Zakaz. Bundan ikita, bundan ikita. Oho, mana buni qaranglar. Go'shtlardan shu yangicha narsalardan o'zi kasb beramiz va pulimiz qolmadi. Xullas, like va podpisani ayamanglar, do'stlaringizga jo'natinglar yoki videoni saqlant qilib meni kuzatishda davom etinglar. Yangicha kontentlar yana ham ko'p chiqadi. Like'larni bosib, kommentariya yozinglar. 100 ta, 1000 ta kommentariya yozsanglar ham hammasiga javob beraman. Yoqqanlarga like bosib, yoqmaganlarga o'tkazib yuboraveraman.